bir kişi kelib turib, yo'q, buni iloji bor desa, u bilan tortishamiz ham. Sababi tajribada ko'rganmizda biz, mana men qilib ko'rdim, boshqa sinab ko'rdim. Buni iloji yo'q, shunaqa narsa bo'lib turib olamizda. Lekin shuni bilingki, biz bor yo'g'i 40 bit informatsiya bilan aloqa qilyapmiz. Endi tasavvur qilingda, qancha ma'lumot uje o'tib ketyapti bizdan. Uni ko'rishni yo'li bor endi. Qolgan ma'lumotni ko'rishni usuli bor. Hozir mana shu bugun inshaalloh ishlagan paytimizda ko'p mana shu joylarni hozir ishlaringiz bo'yicha qanaqa ko'rish mumkin? Qanaqa qilsa o'shansa ko'riladi. Shu usullarni tanishamiz. Qiziqmi shu narsa sizlarga? Ya'niki, imkon yo'q degan joyda millionta imkoniyat bo'lib turgan bo'ladi. Millionta imkoniyat bo'lib turgan bo'ladi. Yechim yo'q bo'lgan masalalar millionta yechim bo'lib turgan bo'ladi. Siz men unaqa odam bo'la olmadim turgan paytingizda undan ham zo'r bo'lish imkoniyati sizga berilgan bo'ladi. Tushunyapsizmi? Shuning uchun buni nima keltiryapman? Bu endi mana buni tajriba deb turman, 11 million oladigan bo'lsak, 40 bit sekund nima bo'ladi bizda? Bitta chiziq bo'ladi. Bor yo'q, tushunyapsizmi? Xuddiki diskda lazer nuri bilan o'qiydiki diskda ma'lumotni. Shu bitta chiziq juda ingichka, mana chizig'im qalinlik qiladi hozir bu yerda. Bundan ham ingichka narsa. Buni ustiga biz nima qilamiz? Buni ustiga mana shu chiziqqa aslanib. Xo'p, buni ustidan biz taxmin qilamiz. Buni ustida shunga asoslanib biz hukm qilamiz. Mana shunaqa ekan deb turib. Buni ustida bizda ubeyjdina deymiz, ishonch, e'tiqod deb tarjima qilsak bo'ladi, agar ruschadan tarjima qilgan bo'lsak, ishonch, e'tiqod, qarash tasavvur qilamiz. Mana bu yog'i mana shu orasidagi narsa nimani hozir tushuntirib beraman. Biz biror narsani mumkin yoki mumkin emas degan paytimizda mana shu oraliqda hayotiy tajribadan tushgan ma'lumotlar bor bizga. Ota-bobomizdan o'tgan genlar bor. Shu ma'lumotlardan bir qismiga qaratiladi-da, shuning asosida qilingan taxmin, hukm va ishonchga qarab biz bu bo'ladi yoki bo'lmaydi degan ishonchdamiz, misol uchun. Hozir aytishingiz mumkin, har kim misol uchun aytishi mumkin. Men bir xillar deydi, bir xil qizlar, ayol kishilar ko'p bo'ladi. Qomati normal bo'lsa ham men to'laman deb aytadi. Ko'rgan odam normal deydi, lekin uni fikricha to'la u, tamom, uni fikricha. Yoki bo'lmasa o'ziga ishonchi past bo'lgan odam shu o'zida har xil kompleks topib olaveradi. Buni qila olmayman, buni iloji yo'q degan narsa. Bu hammasi o'sha bitta talabga qaratilgani xolos. Mana shu narsani o'ynatib yoki kengaytirsak, mana shu narsani kengaytirsak, qanaqadir qiladigan bo'lsak, ko'proq narsani ko'radigan bo'lsak, natijada bizning taxminlarimiz, hukmlarimiz, ishonchlarimiz o'zgarib ketadi. Ya'ni qila olmayman deb turgan narsamiz qila olishimiz mumkinligini, qiyin deb turgan narsamiz oson ekanligini ko'rishni boshlaymiz.